Niva sotiladi, yili 83-yil ishlab chiqarilgan, 20 million so'mga. Zo'r mashina. Mana balonlari chetki turibdi. Ikkita eshiklik Niva. Buni nima rasxodi bor aka? Rasxodi bor, xadoy ozgina qilish kerak. Xadoy qilish kerak, motorlari joydami? Motori yaxshi. Ha, bo'ldi. Nima deb yuribdi? Gaz, benzin? Propan. Propanda. Propan gaz balon qo'yilgan, mana chixol taqilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, salonlari magnitofoni yo'q ekan. Propan gaz balon o'rnatilgan, faqat xadovoyga gap, qolgan joy yaxshi. Tayyor mashina, motorlari moyemaydi. Balonlari ham yaxshi turgan ekan. Qayerdaki bu aka? Bu Topalangniki. Topalang. Ha. Shaxlarga yurgan mashin bo'lsa-ku zo'r. Kuchi bor. Buni savdosi bo'ldimi boshqa? Savdosi 20 nima bo'ldi? Naqd emas, yarimni beraman, yarimni. Ha, siz 20 deyapsiz, u variantga 20 so'rayapsiz. Yo'q deyapsiz, naqdga sotasiz. Bo'ldi, 20 ga naqdga sotilar ekan. Bari 20 ga yaxshi mashina. Xadovoyga qancha pul ketadi? Kelsa 1 million, 1 million ketadi. Ha, bo'ldi, olish kerak 20 millionga zo'r. Qolgan joyi rasxod bo'lmasa bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 99lik 670 93 89 89. Telefon qilasizlar, sirochni sotilib ketib qoladi. Kim birinchi olsa shuniki. 06 sotiladi 27 million so'mga, yili 91-yil. Balonlar holati o'rtacha. Saka diskasi bor. 06 motor, motori metan o'rnatilgan, akkumulyator yangi ekan. Mana shunday ko'rinishda. Ko'rinishi chetki turibdi. Bir aylanib ko'ramiz. Salon. Salonni ko'rsak, salon chixol taqilgan, rezinlari bor. Magnitofon qo'yilgan. Pardasi ham bor. Mana shunday ko'rinishda 27 aytilishi metani bor ekan. Metan nechtalik? 80 talik metan. Savdo bo'ldimi? Hali bo'lgan yo'q. Buni naqdmi yoki variantsa bo'ladimi? Naqdga. Qayerdiki? Oltin soydiki. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 715 15 55 07 sotiladi 35 million so'mga, yili 2008-yil ishlab chiqarilgan. Chetki turibdi ko'rinishidan, tashqarilari ham. Balonlari holati buni ham. Yangiday turibdi balonlari. 07 2008-yil 35 million so'm. Mana gaz baloni bor. Mana bar zapaskaga turibdi. Zapaska balon yo'q joyida. Mana yopishtirilgan ekan. Endi salonni ko'ramiz. Salon chixol taqilgan. Mana bu yoqlari ko'cha, bu yoqlari oddiy. Yaxshidan qilingan. Pioner magnitofon qo'yilgan. Eskiroq bo'lsa ham. Qo'pan shunday. Chetki turibdi, radno hamma joyi mashina. Aka savdo nechi bo'ldi? 35 deyapmiz, olarman bo'lsa savdo qilaversin qancha bo'lsa. Ha. Variant qilsa bo'ladimi? Endi bir 20 kun bir oyga bo'lsa ajdaniyasini qilamiz. 20 kun, bir oy 20 kunga ajdaniyasi bor. 4-5 million yetmasa. Ha, bo'ldi. 4-5 million yetmaganiga bu ham. Telefon nomerini ayting.
93'lik. 93'lik. 761. 761. 66. 66. 16. 16. Qayerdiki? Qumqo'rg'ondik. Qumqo'rg'ondiki. Qolganmi joy chotki motorlari? Ideal. Gaz. Motor, korobka, zadimiz. Gaz metan prapa? Metan. Metan bu. 06 sotiladi. 23 million so'mga. 88-yil ishlab chiqarilgan. Balonlar yangi balon qo'yilgan. Ochib ko'ramiz oldini. Mana ko'rib turganingizdek, motor o'zinikimi 06 mi 11 mi? 03 motor, akkumulyator qo'yilgan. Metan nechtalik? 80 talik metani bor, yangi akkumulyator qo'yilgan ekan. Endi bir aylanib ko'ramiz. Jiguli. Tashqaridan hamma joy joyida. Endi salon. Olaman. Chiqol taqilgan. Magnetofonlari bor. Salon cho'zib turibdi. Mana orqasi ham zapaskasi joyida, temir metan. Taglari mana chirib qolmagan. Savdosi necha bo'ldi? Savdo bo'lgan ekan. Hali bo'lgan yo'q-a? Qayerdiki? Uzundiki. Salon ham joyida, chotki hammasi. Magnetofonlari pionermi nima u? Yo'q, magnetofon, prosto magnetofon. Oddiy magnetofon. Buni variant qilsa bo'lmaydi, naqdda faqat. Naqdga. Nomeringizni ayting. 99 lik. 347. 97. 97. 05. 05. Faqat naqd sotiladi. Jiguli 11 sotiladi. Yili 88-yil ishlab chiqarilgan, 20 million so'm aytilyapti. 01 motor qo'yilgan. Va balonlari holati o'rtacha. Xo'p, metani bor, akkumulyator yangi. 01 motor qo'yilgan. Endi bir tashqaridan ko'ramiz mashinani. Jiguli 11. Zapaskasi joyida. Temir metan. Zanglab qolmagan. Yo'q, zanglash emas, chirimagan aniqrog'i. Salon chiqol taqilgan. Audio sistema pioner qo'yilgan. Xo'p, eshiklari oldi. Hozir oldini o'zim ko'rsataman. Kino pishni ekan, oynalar ko'tarib tushirilishi. Ishlaydi, o'rta ham. Audio sistema. Alonka ham pioner. Kalonkasi ham pioner. Savdo necha bo'ldi? Nechiga bermadiz? 15 million 300 ga bermadim. 15 million 300 mingga naqdga bermadiz-a? Faqat naqdmi bu? Yo, variant gaplashsa bo'ladi. Variant kim gaplashsa bo'ladi. Qayerdiki? Yurtchiniki deyman. Deno yurtchidan. Telefon nomerini ayting. 99 lik. 684. 4974. Yani 06 sotiladi, 81-yil. 30 million so'm aytilyapti. Mashin chotki qilingan, analarda ham farachalar qilingan. Balonlar yangiday turibdi, takadiskga qo'yilgan. Akkumulyator yangi, hop motori, propan gaz balon qo'yilgan. Video registratori bor.
Pardası var, çıxol takılmıyor. Audio sistemi var, magnetofon ve video registrator. Rullarım, çetki rol koyduğun eken bana bar. Salon qilingan, chiroylikgina qilib, pulti ham bor. Patolog alkantara qilingan. $30 million aytilishi. Shumka qilinganmi aka? Shumka qilingan, polli. Buni variant bo'ladimi yo naqd faqat? Faqat naqd. Qayerdiki? Denovda. Nomeringizni ayting. 97'lik 550 neçi? 90-60 5 Başka tane torat 554-96-60 69 07 avtomobili satıladı. 35 milyon sumge. Yeli 2007 yılı işlep çıkarılgen. Balonları artrezo balon koyulgen. Halatı örteçe. Hop. Motor, injektor motor, akkumulator yangi, metan o'rnatilgan. Metan nechtalik? 80 talik metani bor, temir metan ekan. Hozir endi bir aylanib ko'ramiz. Metani, temir va zapaskasi ham joyida. Taglari va zanglamagan, chirimagan, yaxshi turibdi. Şimdi salonda görüyoruz. Salonu var. Şimdi Türk'te magnetofon yaxshi qo'yilgan. $71,000 yurgan probega. Savdo nechi bo'ldi? 26.5 ga berilmadi. Buni naqd bo'ladimi yoki variantsiz bo'ladimi? Faqat naqdga. Qayerdiki? Sherobotdiki. Telefon nomerini ayting aka. 94'lik 263 23.82 fakat naqd sotiladi 07 06 sotiladi 89 yil ishlab chiqarilgan 22 million so'm aytilyapti. Rangi qizil, ko'rinishidan yaxshi turibdi mashina. Balonlari holati o'rtacha. Bir aylanib ko'rsak, tashqaridan ko'rinishi yomon emas. Endi salonda ham ko'ramiz. Chiqol qilingan, kojinli. Bu yoqlari oddiy material, bu taraflari koji. Rezinlari polik qilingan. Patologlari bar qo'yilgan, audio sistemi bor, magnetofon. Pulti bor, oddiyroq pulti bor ekan. Salon mana shunday ko'rinishda. Motor qanaqa ekan? Motor. 11 motor. Buni savdosi necha bo'ldi? 17 millionga bermadingiz, naqdga. Buni variantdan bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdda. Qayerdiki? Sarasiyon. Sarasiyoniki. Telefon qilib gaplashasizlar, faqat naqd sotiladi. Telefon nomeringizni ayting. 99'lik 364 46 82. Hop, chetki qilingan 06 sotiladi, yili 81 yil, 22 million so'm aytilyapti narxi. Yangi kraskadan chiqqan. Balonlari yangi.
Endi bir aylanib ko'ramiz tashqarisini. Mashina chetki tashqari zo'r turibdi, mana salonlari, oynalari koja qilingan. Chiqol taqilgan mana koja bayoq de material. Sedena o'zini kimukan? Oldi sedenasi chetki turibdi. Boshqa sedena qo'yilgan, bar qilingan, mana bayoqlari kojini qilingan, mana bayoqlari ham tomi ham alikantara qilingan, katalogi rezinlari ham qimmatidan qo'yilgan. Nexia audio sistema signallar aniqroq chetki qilingan, faqat haydash kerak bu mashinani. Metan 65 talik metan gaz bilan o'rnatilgan. Hop. Motor qanaqa edi? 11 motor qilingan. Mana shunga qilingan ekan polni. Bir o'taltirib ko'rsatasizmi? Bo'ladi. Motorlar moy yemaydi? Chetki yo'q. Buni variant bo'lmaydimi? Faqat naqd savdo bo'ldimi? 19 ga bermadingiz. Qayerdiki? Oxim Boboyevniki. Denovdan. Telefon nomerini ayting. 88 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
Fakat naqdga ulashiladi. 19 ga berilmagan, 22 aytilyapti. Mana 07 sotiladi. Yil 2007-yil ishlab chiqarilgan. Top motori, injektor motor. Metan o'rnatilgan. 37 million so'm aytilyapti. Akkumulyatori ham yangi ekan. Sakadiskga qo'yilgan. Balonlari ham yangi balon qo'yilgan. Keyin tonirovka 1 yillik to'lov qilingan orqa tonirovkalari dokumentani qilingan tonirovka qilingan pul to'lab qilingan aniqroq ruxsatnoma bilan metan gaz balon 80 talga bu 75 talga gaz balon mana zapaskasi ham yangi balon ekan keyin mana taglari chirimagan sal zanglabdi 07 2007 yil. Ko'rinishidan lekin cho'tib turibdi. Tonirovka ancha yarashgan oq mashinaga. Hop, chiqol. Chiqol qilingan. Kichikchasi ham bor ekan. Audio sistema yo'q, magnitofon qo'yilmagan. Nimaga lekin bilmadim. Yo'li bor magnitofoni yo'qlar uchun. Shuni naushnikga taqasiz, telefonga muzika qo'yib ketaverasiz, baqirtirib. Faqat o'zingiz eshitasiz. Hop. Qolgan joylari o'sha ko'rinishda chetki turibdi mashina. Motorlari qanaqa? Moyamayda? Motor moyamayda, qadavoylar 0 dan bo'lgan. Qadavoylar 0 dan bo'lgan. Hammasi almashgan. Savdosi nechchi bo'ldi? Savdo. Savdosi 31.5 bo'ldi. 31.5 ga bermadiz-a? Buni faqat naqdmi? Naqdmi faqat? Yo, variantga olsa bo'ladi. 31.5 naqdga bo'ldi. Variant ko'p uzoqda emas, 1 oygacha. Ha, ajdaniya bor 1 oyga. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 466 0053 mana 11 sotiladi Jiguli 011 77-yil ishlab chiqarilgan 45 million so'm aytilyapti. O'tkazib yuborishga shoshilmanglar, chimimizga tomosha qilasizlar, olmasalaring ham.
balonlar yangi, sakka diskalar qo'yilgan. Akkumulyator yangi qo'yilgan. Motor qanaqa? 01. 01 motor qilingan. Sport usilini motor qilingan ekan. Polni shumka qilingan, beton shumka qilingan mashinaga. Aniq sotish uchun qilinmagani ko'rinib turibdi, haydash uchun qilingan. Pardalari bor. Hamma joyi putlik qilingan, ya'ni nima deydi, kino mana bu. Ochib yuboringchi bagajni. Ha, bo'ldi mana. Qarach, kino pishni ochiladi, zapaskasi joyida. Kenwood 3 litr qilingan. Salon. Yo, magnetofon pasartib tashang. Bo'ldi. Chiqoldi ham qimmat qilingan, ko'rinib turibdi. Oynalar kino pishni. Rezinlari ham ancha qimmat rezin qilingan. Pioner magnetofon, kolonka nima? Pioner, kolonka ham pioner. Antenadan ham berib yuborasiz qo'shib. Antenadan ham qo'shiladi. Usilitirni ko'rdim, mejigar pulti bor, video registratori bor. Garaj kamchiligi yo'q. Yo'q, yo'q kamchiligi. Savdo nechchi bo'ldi? Savdo 35. 35 ga bermadingiz-a? Faqat naqdga. Ya variant ham qilsa bo'ladi. Variant lizing chiqyapti shu. Tayyor chiqib turibdi, faqat bizga naqd. Ha, sizlar naqd o'tish kerak, ha? Qayerdagi mashin? Termiz. Termizniki. Faqat Termiz o'zi tuning hammasi Termizdan chiqyapti hozir. Ha. Telefon nomerini ayting. 99. 99lik 735 55 15. Balonlari Green Max ekan. Faqat naqd bo'lsa sotiladi. Mana biznes qilmoqchi bo'lganlarga mana Volgadan kak labo yasalgan. Laboni ishini qiladi. 90-yil ekan yili, buni 40 million so'm aytilishi. Metani bor. Motor qanaqa? Motor. Motor nima? Bilmaydi. Akkumulyator yangi qo'yilgan. Bilmaysizlar. Ha, bu 24 o'z ko'rinib turibdi. Balonlari ham katta-katta yangi balon qo'yilgan. Endi aylanib ko'ramiz. Buni olgandan keyin rasxodini bilmadim qanaqa-yu. Yuk tashishga qilingan. Labodan arzon. Lekin shu laboga ketadigan yuk bunga ham ketsa, shu laboga ketadigan yuk ketsa kerak. Ozgina farq qilishi mumkin, lekin sal emas. Uzunligi sal kaltaroq o'xshayapti. Yo'q. 40 million aytilishi mana bemalol ko'raverasizlar. Salon mana bu yoqlari kojina qilingan. Silenalari ham chetki qilingan ekan. Magnetofoni bor. Audio sistema bor. Rasxodi qanday? Roli yumshoqqina, gidravlikadan yaxshiroq. Rasxodi qanaqa metanda? Bilmaysizlar. Oy. Xo'p, narxi 33 gacha bo'lgan, berilmagan, faqat naqd sotiladi. 33 dan tepasiga gaplashaverasizlar. Denovda mashinasi, ya'ni Denovdan bitadi ishlaringiz. Bu rasxodi qanaqa aka? Nima rasxod kerak? Misol gazga 65 talik bilan 150-180 gacha yuradi kilometr. Bo'ldi. Endi ba yuk tashishga-da bu, ishni qilishga va rasxodi kerak. Ha, yuk bilan 150 kitta yuradi 65 talik metan bilan. Telefon nomeringizni ayting aka. 99lik 167 167 29 98 29 98.